Sport bilan shug'ullangan yaxshi, sharoit bo'lsa undan-da yaxshi, lekin yuqorida aytganimizdek, ayrim manzillarda sport maskanlari haqida gap ochish qaysidir ma'noda og'riqli. Navbatdagi mavzuyimiz esa aholi vakillari uchun ham, mutasaddilar uchun ham og'riqli, chunki o'zaro kelisha olmayapti. Uyning ichida simyog'och bor va uni olib chiqib tashqariga qo'yish kerak desa, aholi vakillari mutasaddi yo'q, uyni buzish kerak deyapti. Mashin ko'chaga suv baribir, yomg'ir yog'di, deputat ishlamaydi. Tarmoqlar yetib kelmagan. Suv to'lib ketadi. Shoylari loyirib bo'lmaydi. Shovqin ko'tarilgan manzil Toshkent tumani Xilik mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan Abdulla Qodiriy ko'chasi. Mashin ko'chaga suv baribir, yomg'ir yog'sa suv to'lib ketadi. Oyoq kiyimlarimizni yechib kirgan paytimiz ham bo'lgan. Bolani qo'lga olamiz. Erkaklar shimni ko'taradi, biz ham kiyim yalang'a yo'q kirgan paytimiz bo'lgan. Mana masalan kunduzi chang, yoz oylari, mana masalan qish oylari loy yurib bo'lmaydi. Bilmayman, bizda ishlashmaydi, na deputat ishlamaydi, na oqsoqol. Men o'zim necha marta murojaat qildim shu narsaga. Hokimiyatga to'g'ri sensam, 2 marta chiqsam kirg'izishmadi. Yozib ham qo'yishgani yo'q. Joydagi masala faqatgina yo'l muammosi emas. Hududda yashovchi fuqarolar elektr simlaridan xavfsirashmoqda. Ingichka tortib, bir qarich ulanib, tugab bo'lgan simlarni almashtirish kerak. Shu sim uzilib, qo'shni balamizani bo'yniga tushib, yerga tushgan. Bo'yni shunda kuyib qolgan. Hadi mana meni qo'limda stalba o'tgandi, iskirali chiqqan shamol bo'lsa. Shuni ham borib aytdim anaqaga. Kelishdi, siz menga mana simni olib bering, men. Ye, men qatdan olaman shuncha og'iz nafaqat o'tirgan bo'lsa. Mana bu yiqilay deyotgan elektr simyog'och taxminan 62 yoshda, Abdulla Qodiriy ko'chasi 54-inchi xonadonning qoq markazida joylashgan. Hududiy elektr tarmog'i rahbari vaziyatni shunday baholadi. Uning fikricha qurilgan uylar noqonuniy. Hech qachon, misol uchun, tarmoq uy ichiga stalba ekib bo'lmaydi. Misol uchun, o'sha stalban siz tasavvurni kiranda men qanaqa ekaman? Bu set uji bo'lgandan keyin bu uylar qurilgan. Qonuniyligini ko'rish kerak. Bu hozir qonuniy deyapsiz-ku, qonuniy bo'lmasa kerak. Hozir bu mana siz tasavvur ko'tarish kerak. Kadastrchi sizlarga qizil chiziqsiz beradi. Ma'mutga qurilmagan deb. Qurilmagan. Endi qonuniyligini siz hokimiyatdan ko'rib olishingiz kerak. Hozir mana bu stalbani almashtirib berdi shotda. Uy ichida. Siz tasavvur qiling, qanaqa almashtiraman men uni kran bilan. Bu uy noqonuniy qurilgan. Uyni buzish kerakmi yoki stalbanimi? Uyni buzish kerak. Endi yana yuqoridagi yo'l masalasiga qaytamiz deganda, mutasaddi va mahalla raisining murosiga kelishi uzoqqa cho'zildi. Bu yil birinchi navbatda maktab, bog'chalarga, poliklinikaga oboradigan ko'cha bo'ladi. Mahalla raisining taklifiga asosan. Bu yil Ahli mahallasidan Ahli ko'chasi tushgan 400 metr. Endicha bitta narsa. Vada berishyapti. 2017 yil kirgan Abdulla Qodiriy ko'chasi rejaga kiritilgan, lekin pul ajratilmayapti deyshadi. Aholi hududda faoliyat olib borayotgan deputatning ishidan ham norozi. Sizga elektr masalasi emas, gaz masalasi bo'yicha yozgan yozmalaringiz ko'rdim. Ha. Yozdilar, gaz pastdilar, elektr gazga telefon qildim, gazi pastligi shundan. Boyga mana shu masalani to'laqonli bularga tushuntirmadingiz. Sizni vakolatingiz, majburiyatingiz emas, aholi bilan to'laqonli shug'ullanish. Biz kirdik, xabarlashdik, aytdik, hammasini deyishganiga ha, yetishibdi deb mana befarqlik qilman deb bo'lmasin. Fuqarolar tomonidan bizga qilingan murojaatda internet tarmog'i yo'qligini ham ma'lum qilishgandi. Toshkent tumani telekommunikatsiyalar bog'lanmasi rahbarining izohiga ko'ra, yilning yakuniga qadar bolalarning onlayn darsdagi ishtiroki cheklanadi. Tarmoqlar yetib kelmagan, telefon tarmog'i, shuning uchun biz dastur asosida qilamiz bu mahallalarni telefon bilan ta'minlash hozirgi zamonaviy jipon texnologiyasi asosida. Bu mahallani yil yakunigacha o'sha yangi texnologiya asosida optik tolali internet aloqasi orqali ta'minlanishi yil yakunigacha dastur asosiga kiritilgan. Demak, yil yakunigacha mana shu maktab o'quvchilarining darsliklar bilan shug'ullanishi cheklanadi, shundaymi? Mutasaddilarning bu kabi befarqlik aksincha noroziliklarning ko'payishiga sabab bo'lmasa bas. Diloram Qarshiboyeva, Davronbek Zufarov, Hojiakbar Bahodirov, Markaziy studiya.